hafta davomida qabul qilingan qonunchilikdagi yangiliklar bilan tanishing şey. prezident tomonidan imzolangan davlat fuqarolik xizmati to'g'risidagi qonunga ko'ra bundan buyon davlat fuqarolik xizmati tadbiq etiladigan barcha vazirlik kiliş, ustirish, cazalash, va idoralarda xodimlarni ishga qabul qilish faoliyati samaradorligini baholash ularni xizmat pog'onalarida o'stirish rag'batlantirish yoki intizomiy jazolash va xizmatni tugatish masalalarida har xil yondashuvlarga barham beriladi mazkur hujjatda belgilanishicha davlat xizmatchisi o'z rahbarining noqonuniy topshiriq va talablarni bajarishdan bosh tortish korrupsiya haqida xabar berganda davlat himoyasida bo'lish huquqiga ega davlat xizmatchisiga tadbirkorlik bilan shug'ullanish ularning muassasi bo'lish o'zbekistondan tashqarida hisob varaqalar ochish chet elda ko'chmas mulk olish taqiqlanadi o'zbekiston respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartish va qo'shimchalar kiritish shuningdek ayrim qonun hujjatlarini o'z kuchini yo'qotgan deb topish to'g'risidagi qonun bilan ochiqlik siyosatini buzganlik uchun javobgarlik belgilandi endilikda ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksga kiritilgan o'zgarishga ko'ra davlat hokimiyati va boshqaruv organlari faoliyatining ochiqligi to'g'risidagi qonunchilikni buzganlik uchun mansabdor shaxslarga bazaviy hisoblash miqdorining uch baravaridan besh baravarigacha to'qqiz yuz ming so'mdan bir yarim million so'mgacha jarima solinadi mazkur huquqbuzarliklar yuzasidan korrupsiyaga qarshi kurashish agentligining mansabdor shaxslari ma'muriy huquqbuzarlik to'g'risida bayonnoma tuzadi prezidentning oilaviy bolalar uylari faoliyatini takomillashtirishga oid qo'shimcha chora tadbirlar to'g'risidagi qaroriga ko'ra oilaviy bolalar uyini tashkil etgan fuqarolarga davlat byudjetidan mablag' ajratiladi ikki ming yigirma ikkinchi yil birinchi sentyabrdan boshlab yetim bolalar va ba ota ona qaramog'idan mahrum bo'lgan bolalarni tarbiyalanuvchilar oilaga tarbiyaga olishni istagan fuqarolarga yuridik shaxs maqomisiz tegishli tuman shahar hokimi qarori asosida oilaviy bolalar uylari tashkil etishga ruxsat berildi qarorga ko'ra aile... bolalar uyidagi tarbiyalanuvchilar soni kamida uch nafarni lekin ko'pi bilan besh nafarni tashkil qilishi lozim bunda oilaviy bolalar uyini tashkil qilgan fuqarolarning o'z farzandlari hamda tarbiyalanuvchilarning umumiy soni sakkiz nafardan oshmasligi kerak ko'p kvartirali uylarni boshqarish tizimini yanada takomillashtirish va boshqaruvchi tashkilotlarni moliyaviy sog'lomlashtirish borasidagi qo'shimcha chora tadbirlar to'g'risidagi prezident qarori bilan ko'p kvartirali uylarning umumiy mulki hududida qo'shimcha obyekt qurish taqiqlandi ikki ming yigirma ikkinchi yil birinchi sentyabrgacha muammoli kredit qarzi bor uy joy mulkdorlari shirkatining boshqaruv usulini o'zgartirish bo'yicha umumiy yig'ilish qarori qabul qilinsa ular davlat tomonidan qo'llab quvvatlanadi hukumatning aliment to'lovlari jamg'armasi faoliyatini tashkil etish to'g'risidagi qarori bilan aliment to'lovlari jamg'armasi to'g'risidagi nizom tasdiqlandi mazkur hujjatda bolalarga aliment to'lovlari jamg'armasidan aliment to'lash tartibi belgilangan ushbu jamg'armaning mablag'lari voyaga yetmagan farzandini moddiy ta'minlashdan bo'yi tovlaganlik uchun qarzdor jinoiy javobgarlikka tortilgan taqdirda aliment to'lovlaridan yuzaga kelgan qarzdorlikni qoplab berishga yo'naltiriladi hujjatda belgilanishicha jamg'armaning joriy yilda foydalanilmagan mablag'lari byudjet olib qo'yilmaydi va ulardan keyingi davrda foydalaniladi qonunchilikdagi muhim yangiliklar bilan adliya vazirligining huquqiy axborot telegram kanali orqali tanishib borishingiz mumkin